Sizlar bilan men Gamer Uz. Bugungi videoda nima edi? Nima demoqchi edi? Ha, esimga tushdi. Mana buni kuchaytiramiz, imperiya quramiz va imperiyani bitta mutantlashtirishimiz kerak. To'g'rimi, XL Andijon? Yes, давай, do'stlar. Ha, o'zbekcha gapir, yes, emasdan. Balandroq gapir, basharangni seni. Kim chaqirgan bu ikkovi seni? Yerga meni sen chaqirding. Ey betofu ovsar, nima deyapsan o'zingdan o'zing, betofu ovsar? Bunday deyishga qanday tiling bordi seni? Bu tiling ketib qoldimi? Qanday tilim bordi? Nimaga meni joyimda turibsan? A, meni joyimni qishtmiga? Yemakda kim buzdi? Uyini qilgan ishi o'zini esida yo'q ekan. G'ish. Nima yemingni esimda Hozir men bo'lmadi. nima qilmoqchi edim, sen тупой deb esimdan chiqib qoldi. Ha, esimda yo'q. Nimadir qilmoqchi edim. Ha, bo'ldi, esimga tushdi. Ular kavlashim kerak. Kattaytirish kerak axir imperiyani, to'g'rimi? XL Andijon. Давай, do'stlar. Artefakt, fakt, fakt. Ati Jon, qaraysan, Jonibek deb aytish kerak-da buni. Bitta anaqang bormi? Nima? Bitta iping bormi? Ya, ming tipim bor. Bitta kerak, давай. Iping berib tur bitta. Ip yo'q miyang yushiga seni. Mana. Urishim mumkin shularni. Ipim qayerda? Ipim qayerda? Yo'q. Ipni qayerdan topishni bildim. Do'stlar, orzuyimizga erishdik. 34 yil kutgan edik demading sen. İşte 34 yil orzu qildik va bunga erishdik. Shuncha sabr, shuncha mehnat, shuncha mashaqqat. Mashaqqat, mashaqqat, mashnaqat. Mashaqqat, Yo'q, mashnaqat, mashnaqat. Mashaqqat. Qorong'u olam, olam qorong'u. To'g'rimi? Taxtalardan Jijimiga. Men narsalar bilan chiqib turib imperiyani kattaytirishimiz kerakmi? Im, Im, im. Artefakt. Ha, Keling, do'stim. Nima jigorim, nima gap Ber, temir, dema. temiringni berib tur, ashiningni berib tur, man kirkingni. Men tepani yo'q. Kirkingni tasha, temiringni tasha. Sabr qil, mani to'g'rimaja. Tug'ish kerak bo'lsa, domga olib kelaman. Artefakt. Yangi yasa ber, mana shu kirkingni tiqib olgasan. Basharay. Ey, Tamam, kirkingga, ko'tingga tiqaman, ke. ey, ati. Tiqaman, ke, yangi. Ey, Excel'an bizmi? Ha, ke. Agar ismingni aytishni xohlamasang, qisib yur. Ko'tingni tiqaman. Bora. Bo'l. Ketdik. Yangi yasa berasan? Endi pulimiz ko'payib ketsa, esa beramiz, biz boymasmiz-u. Yaqinda boylashamiz. Ha, Xudo buyurgan payt. İşte dostum. Neler? Yes. Nima alohida ish yig'ganmiz? Av, alohida qilamiz. Yo'q, formal alohida qilgan. O'zing shahin İmperiyani bor. kattaytiramiz. Hey, Tashqarini kattaytirdi. Men ichkarini kengaytiraman. hey, ke, e, şu Men miyamga o'zi. ve eşek topdim. Eshakni ye. Ha, shuni bittasi inson ikkita topgan. Bo'ladi. O'rgandim menga. Baribir ham menda. Sen hech qachon mendek bo'lolmaysan. Non yasagani Mendek bo'lsang ham eshak bo'lolmaysan dedi. Давай. Qara, lekkalovchiyani qara, mana uni bunday qilasan. Aqlli ishlatish kerak. Eshak o'lib qoldi. Kim o'ldi? Chuchu. Чуть-чуть Bellingham. Чуть-чуть Bellingham. Bellingham чуть-чуть. Hey, XL Andijon. Pastdan anaqa olib kel, toshlar yig'ib kel, rosa ko'pgina. Juda ham ko'p. Juda ham, juda ham, ham ham. Ham ham yeging kelyapti. Lam lam yemaysan. Shamsham, qalaysan? Lam lam yemaysanmi deyish kerakda agar kimdir menga mana shunaqa desa. Brat, o'yiningizda telefoningizda o'yinlar bormi? To'g'rimi? Yo'q, o'yinlari bor. Yo'qsa. Ha, biza deyardi, nari bo'lib nima deyardi? Andijon. Tugadi-ku, mana toshim. Sen nima qilyapsan? Ikkinchi qavat qilamizmi shu yerga? Nimaga ekan ikkinchi qavat, to'ppo'y? O, aqling ishlab biz qasr quryapmiz. Esingda yo'qmi? Men birinchi qismda nima degandim? Katta xolam gapirganmidim. Ha, men ketdim tosh terib kelaman. Yaxshilab terib kel, daladan o'sib kel. Daraxtdan o'sib kelma, ja, daraxtdan desam. Shaftol daraxtdan o'sib kel. Zo'r pishar lekin. Zombi, zombi. Zombimi, zombi? Zombi, zombi. Yo'q, rostdan. Zombimi, zombi? Inaniki bo'lmasa. Ya buni boshqacha. Voy, inaniki yo'q. Toshim, meni olmos ko'z toshim deyishadi-yu. Hay, inaniki hamma tushib Hozir ketadi. men olmos topib qo'ysam, Achinib ketaman beshi bechora uchta boshiga. topsam hammasi menga. Bitta so'z Ko'p topish aytaymi? kerak bo'ladi-da. Hammasi emas. Davay do'stlar. Do'stlar, do'stlar, deb qording deyishadi shu odamlar. Nima o'ynan deyapsan? Kim bilmasin. Basharangga shuni to'g'rilolmayapman inaniki. Bitofu, Aytadi-yu, o'fa. furnitura nima deb texnologiyada. Katta xolang aytadi. Katta xolam nima deydikin aytchi. Men qalam bilay. Aytyapsan. Bilmaysan-da katta xolang aytadi deyapsan. Katta xolang nima deydi? Bu temir topdim do'stlar. Yo'q, rostdan. 34 yer. Odamlar buni 50 yil 34 kutishgan. yer. Maki. Bitta uxlab chiqaylik yotoqxonada birga. Uxlardik. Shur. Maytdi. Shunchalik ko'p tosh turib, nima uyda bo'x bormi? G'isht, miya g'isht. Hey, ichini kavlama. Ichi bizga kerak. Ha, Tash katta aytiraman. tash kerak emas, ichi Katta kerak. Aytiryapman. Ko'paytiryapman. To'xta seni Ko'paytiryapman. Tupu katta ko'paytiryapman. Katta joyda ko'paytiryapman. Rostdan. Do'stlar, 34 yer. Olmos topmadim. Olmoq topishingni, odamlar Mana eshikka zombilar meni o'rab oldi. Menga nima? Menga o'lib ketmaysanmi? Jazolardanmi men? Bismillah. Ketdik do'stlar. 34 yer. 34 yil tualet kutding, lekin unga erisha olmaysan. Chunki bitta tog' o'tiribdi bu yerda. Nima aytdi? Yo'q, kerak emas masalan. Nima aytdi, nima qilding? Katta olam qildim, katta olam. Sen ishing emas. Nima qilibman? Katta olam qilibsan. O, sen katta olam borligini bilmasdim ekan. Osmon. Men katta xolam yo'q. Mana katta opam bor. Yo'q. Ey. Katta opam bilan urushasanmi deb. Kichkina opang bilan ham urushib qo'yaveraman. Davay, chaqir. Ringga chaqir. Opajonim, Chaq deyapti, jonajonim. Mana demading. Uxla. Mana demading. Uxla. Hozir. Uxla. Qabrda jonim opam, qabrda tonim opam deb qo'ymading sen ham. Jinnat ayollarin ustida opam, opajonim. Jo'rim opam. Men jiyanim deb yurganim aslida opamni qizi ekan. Deyishdi. Furnitura nima? Ha, basharangni sen turqutayotgan yo'qmadi menimcha kirkaga. Meni ham kirkam yo'q, man shekilli seniki. Men turqutayotimga tilingni tekkizma, tilingni tekkizib ko'r. Kesib olaman tagigacha. Ildizigacha oz kesib yuboraman. Men ketdim, tashqi ko'chaga chiqib. Sarf kel, bor. Alla aytib beraymi? Katta Allah bering. Va, mayda zombilar bor ekan. Va, qoch. Voy de, to'g'ri endi shunga ham. Lekin natura tipan yo'q ekan. Dema menga. Dema menga. Kimdir eshitdi, tug'yapti deb o'ylayapti, eshon. To'g'rimi do'stlar? Temir bor joyda yana temir bo'ladi, kalimiz. XL Andijon bor joyda eshak paydo bo'ladi. Artefakt bor joyda artefakt bo'lmaydi. Faktlar bo'ladi просто. Faktmi? Qara. Va, sinib qoldi. Ketdi jari bilan najar najarsan. Ey, Artefaktni muxlislari Usmon balonni A deb yozinglar. XL'dan muxlislari A deb yozinglar. X deb yozinglar. X emas, X deb yozibsiz. Oldiga yana 3 ta X qo'shib qo'ymanglar tag'in. Nima bo'lib qoladi? Gunoh bor. Ham Yusufjon hamma yo'qni biladi. Artefaktjon. Mujassam Bu anaqani ismi-ku. Artefakt ismi-ku. Va. Ha, xuddi sen Nurmuhammad Mahdi. Jo'rim degan. Ya ilanki bu ham birpasda sinib ketdi. Nozigoyim ekan. Ro'zmatman lekin nozigoyimchalardan. Chet tijori bilan nazar nazarsan, nazar nazarsan. Oshna XL Andijon bitta gap aytaymi? Xafa bo'lmaysizmi? Gapiringchi. Aytaymi? Temir bor bo'lsinmi? Yetti buklab qo'l temiri. O'zimni temirimni eritishim kerak. Eritish kerak. Eritish. O'zi nechta temirni senga berib yuborganman hadya qilib. Nasiya qilib beraveraman hozir senga. Yetti buklab qo'l. Qayta tepaga bitta. Tepadan ham xabar olib kelaylik. Endi ikkinchi. Assalomu alaykum, brat. Nos bor, O'rgimchi odam bor ekan. Yo'q. Man o'rgimchi odam, birinchi o'rinda. Nos yo'q edi, brat. Jim turibdi. Men brat bilan gaplashyapman. Brat, nos yo'q edi. Bekor kelibsiz. $100 bering, topiladi. Nima u? Qanaqa hayvon chiqibdi? Sen bilasan-da. Joningdan joning. Bratga nosini berib qo'y. Yonida turibman, qaranglar. Voy onang. Qaragan seni deb meni so'kyapti to'g'ri. To'g'ri so'kdi. Voy men tomon kelyapti. Voy. Kasallantirib qo'ydi-yu. Meni ham kasallantirib qo'y. Kasallantirib qo'yibdi seni. Kasallantirib. Musht urib qoqvardim, do'stlar. 3 urib. Men hozir 5 seni 5 urib qo'yib yuboraman. Keyin to'kaman-u. I oha hu ha ha la da da da. Akang tushag'anskiy bo'lib ketyapti. Uyat emas, ishton kiymay yursa ham. O'g'il bola chopib yurgan toy bola, qo'y bola, cho'ng bola. To'g'ri gapir. Basharangga от души solaman ey, от души. Eldan души. Ey! Biz kuchayganskiy bo'lib, kuchayganskiy bo'ladurmiz. To'xta, do'stim. Do'stim deganim, jigarim deganim. Tortsingni Do'stim bu degan noming bor, g'ururing yo'q, moling bor. Ey, g'ish, nima qilyapsan? Kattaytiryapman, katta qasr qilyapman. Rostan. Roston. Rostan. Yo'q, ey. Nimaga qurding, jinni? Onandaqa bino qurishimiz kerakmi yana bitta? Yo sendan so'raymi? Ana shuni. Naq qilma u. Tekis qilib chiqdingmi, ichini ochish kerak. Ha, keyinroq ham bo'laveradi. Shu bitta bino qurib qo'yaylik, chiroyliroq bo'ladi hech bo'lmasa. Ha, basharangga seni. Ey, X-ray Andijon. Bor, men ichimga aralashma, bu yerda meni Ay, saroyim. To'xta. Ey, ey. Bashara. Naq o't. Bu meni binoyim, nariyati seni binoying, Bo'pti. o'zingni binoyingni qur. O'zimnikini mayli, bildik. Binolar jangga o'tkazamiz. Ha, uni keyin safar o'tkazib qo'yaveramiz. Aytaymi nima jangga o'tkazamiz. Nosashlar jangi, sen yutasan baribir desam ishonolmas. Siqilma. Siqilma, просто ки. Tanangda bu jon ham. Просто ки sen tanangda yo'q ham jon ham. Men kuchaygan qilib tashlayapman bu yerda. Do'stlar, men bittasini bilib oldim. Nimaga? 1/3 qilib anaqa yozsanglar Minecraftga. Ha. Kecha qo'n tomonda yursanglar, Ikkita piramida yo chiqadi. bitta piramida chiqar ekan. Ichida ashuncha oltin G'ishmiya narsalar u. bor ekan. O, Play Marketdagi Minecraft aytyapsan sen. Yo'q, bosh mana shu Minecraftda hozir o'ynayotgan Minecraftimizda. Minecraft peydami? Peydami Minecraft? Yo'q, ey, Minecraft peyda ham rostdan. oddiy Minecraftda Bilmay ham bo'ladi. qolibmiz Minecraft biz. bu eng zo'r narsadir. Narsalarning narsasi. Yaqinda mod qo'shib O'ynashim. o'ynaymiz. Xudo xohlasa, Xudo buyursa endi. Do'stim. Do'stim deding, chopib ketding. Bir qiz bilan Chopib yurib ketding. Qizlar bilan yurib ketibmanmi? Yo'q, qizlar bilan emas, ayol kishilar bilan yurib ketding. Zo'r. Men nima deyapman hozirmi? Xulo aka, Natija katta. Shukur qil. Shukur qil. Nima qilyapsan? Basharang от души. Qo'l qo'ltig'i. Ey. Excel Andijon qilib o'tir. Hay, ina, 19 zoni qopti bo'lmasa. Ha, basharang от души. Oyoqchamni qo'ltiqchasi. To'g'ri. Basharangga от души dedim. Turani dedim. Men shapka, Selaringni olib beraman hozir, bu tezroq. Shapkam bilan anaqamga tegma. Shapkacham qoldi. Shlyapacha. Yarim ramon seni. Basharang. Tushib ket. Ey, Tushib ket deydi. Nima tushmayotganlik? Do'stim dedim. Qizlar bilan yurib ketdi. Do'stim deding, ne'matlari ko'p. Lekin qizlar bilan yurib ketdi. Demakki bunday. Ya anangni. Kimindi? Agar sizlar barsachi bo'lsanglar, bu videoga like bosing. Agar realchi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Realchilar ko'p bo'ladi do'stlar. Qani realchilar omad, realchilar. Rostdan. Realchilar kuchli bo'ladi har doim. Agar O'zbekiston desanglarchi, Wolf bilan like bosib qo'yinglar, от души. Kim aytarkan? Kim aytarkan? O'zbekiston, конечно. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga, basharangga oyog'im, san bolaga. Ey basharangga. Eh basharangga. To'g'ri nima deydi yana? Biz olim emasmiz, biz kashf qilgan narsamiz bu. Bitta nos demading. El Clasico. Uni hamma ko'rar bu El Clasico. Basharangga qo'ltig'im deyar. Hozir shu gapingga odamlar. El Clasico deb atalmış bu buyuk olamda buyuklarning buyugidir bu o'yindir. Ketdim. Ketdik, uxlaymiz. Uxlaymiz budur. Yo'q, urayotamiz. Nima edi? Opish, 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 opish. Chiqmaymi, hop Opish, opish, opish. Hop chiqmaymi? Qadi. Opish qilaymi sen? Shunda. Aytadi. Aytadi, mana esa qizlar fondga pul so'rasa, dada desang ham yonimda hozir pulim yo'q. Ha. Dadajon desang ham yonimda hozir pulim yo'q. Ayajon desachi. Dedim, fondga pul so'rashyapti. Dadajon desang ham yonimda pulim yo'q dedim. Qirgan demagansan. Ash qizimiz qop-qora qiz edi. El Clasico. Buni hamma ko'rar El Clasico. El Clasico, El Clasico mumtoz o'yin. Yaqinda 12 yanvar 12-15-larda o'ta zo'r o'yin kuzatilmoqda. Ispaniya Kubogida 1-9 yanvar Barselona Real Atletico Madridga qarshi kim yutadi deb o'ylaysiz? Har doim biz Realchi bo'lib kelganmiz, bugun ham Real yutadi deymiz. Hala Madrid. Hali nima deyotganingiz, hozir nima deyapsiz? G'ishmiga. Hala Madrid. Yo'q. Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid. Barsachi, challenge chiqarib. Chala. Xo'p, chala qilib qo'yaman, asabimni margat qilma. Yet, narsalarimga tegma. Tegmayman, narsalaringga zo'r emasman. Ushasan. Chunki payt ketdim, qo'limdan yutib qo'yaman seni men. Basharingga eshak qo'ltig'i. Aynan meni kuchim. O jonim ozgina qo'yganda. Bu yoq seniki, bu yoq meniki. A qo'ydi qo'ltig'i. Billa. To'g'ri qil. Hop, qochib qol. Hop, harakat qilma. San buzadi. Donoq chekib o'sha. Cho'ta nimadir kam shu yerda. Nimadir kam. Rostmi sen chekib qo'ydingmi iflos? Rostmi sen chekib qo'ydingmi? Mayta temiringni olib qo'y. Ber temirni. Pashu, bala. Hozir uying bilan qo'shib portlatib yuboraman, o'zing bilan qo'shib. Mol mulkingni yo'q qilib yuboraman, san margat qilma. Temiringni oldim desa temirni olaveraman. O'zimni temirim bor-ku, nimaga senikiga zo'r emasman? Deydi. Deydimi? Rostdan sho deydimi? Yo'q. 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 Deydi. Rostdan. Rostdan, Rostdan, yo'q. Ishonmasdim ekan uni deyishiga. Nechta temirim bo'ldi? Bitta vanna yasolayman. Ishtoning bormi, bo'tam? Uyat emas, ishton kiymay yursa ham bizdek gadaylarni ishton nima qiladi? Ha. Mana ba'zi odamlar mana deydi, oshna 50 000 so'm beribdi. O'zi oldida 5000 so'm bo'lsa. Lekin yigit. Bitta gapim bor-da, qulog'ing tutmaydi. Shunda yo'q, qog'oz berib qo'yadi, D N Q deb yozib qo'ygan. Mana hu. Yo'q, o'zi как раз aytib qo'yadi. Tezroq Tepada uxlaymiz. kimdir bor demash. Bo'l, uxlaymiz. Ha, basharanglar dushi. Bo'l, uyqumni. Yonimga kel. Vuy. Uyquni buzding basharangga seni qo'ydiki. Ey, uyquni buzding, shirin uxlayotganim. Qo'ydiki. Aytay, mehnatimni yakunlab qo'yay. Bu kelyapti. Kelyapti aka. Voy, olib o'zi kelyapti. Basharangga Voy, otdi. Aytdim, bekorga mana uni qurmayapman. Qoch. To'xta, to'xta. Sol opa. Urushyapti. Urushyapti. Urushyapti zombi bilan. Zombi bilan skelet. Qani Yutadi. skelet yutadi. Skelet oldimda. Aytdim. Skelet yutdi. O seni yutib qo'yadi skelet. Yutkizdi. Kuyunma, ikkita gul yesang ham. To'xta. O'l, qilma. O'l. Ulut qilaman. Tepani yopaylikmi? To'xta, yopma. Yopsana. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri qilyapmiz, qarab. Yopib boramiz tepani. Ushlaylikda. Ketdi. Ketdi. Artefakt tush. Hozir sabr qil. Yüksel Andijon. Uchyapsanmi? Ha, bili, yotog'ingni buzib yubording a. Bor, uxlay yo'qol. Yotmasmi basharangga sen ayol? Uxla. Uy. Uchar odam. Uchar odam. Qara, qara. Uchar odam. Uchar odam. Uchar, yashimsiz uchar odam. Cho, cho. Ey. Furatim. Voy. Turing. Yur. Demak endi. Yur. Demak, demak. O, kuchayib ketdi. Voy, mana nima uryapsan sen undimmi? Uxla. Alla aytmayapman. Bor, uxla, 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 uxla. San harakat qilmasdan uxla. Burilib turmaydi, yo'q qo'yaman. Bo'l. Uxla, alla aytmayman. Yomon bo'ldi. Uchar odam. Yana uch Ya, uxla deyapman men sen. Iya, uxlamading-ku. Ha, bo'pti, uxlab qo'yaveraylik. Ketdik. Seni Tom. urolmadim-ku. Men birovni o'ldirib qo'yaman. Axir men temir odamman-ku. 34 yil kutdik va bunga erishib ketmadik. Yetisholmasang ne qo'yib gapirasan? Ne qo'yib bu haqida gapirasan? Ey, XL Andijon birinchi qismni tugatib qo'yaylikmi? Ikkinchi qismni. Ha? Chicha. Ha, 29 000, u yarim soat bo'lyapti bu video boshlanganida. Ha? Bo'ling. Va bu bilan ikkinchi qism esib qolsiz, XL Andijon. Hozir do'stim. Tirkimi singanicha sindirib olay. Basharangga seni bir to'g'ri o'g'li. Hozir. Ey, Onajon. To'pol la la la. Yo'q, ey, rostdan. To'pollaymi la. Erkak bo'lib chiq. Ha, mayli. Sensiz ham tugatib qo'yaverimi? Qaytaman deymi? Ha. Katta xola. Bo'pti. Do'stlar, ha, un ekansiz, billa. Qarama. Topdim, Excel Andijon ismi turibdi. Mayli, do'stlar. Biz videoni yakunlashga qaror qildik. Qarab turinglar, do'stlar. Va tugadi. Video tugadi. Yana Hay. bitta. Videoga like bosing va obuna bo'ling. Basharangga seni TikTok qo'lsar. Bo'pti. Birinchi, ikkinchi qism ham tugadi.